Yurtdoshlarimizdagi qaynoq xabar, yangi mashina oldik. 2007-yil top-toza kaskasi yo'q. Sizlarga bazaqanimizni ko'rsatib boramiz deb xolosadan tanishtirib ko'rsatib boramiz. 2007-yil top-toza kaskasi yo'q. Chok holatlari bugun prepega 155 ming ketdi. Mana hozirgina oldik. Sizlarga xabarni tez yetkazaylik, imej kimligingizni asirmaydik. Har tepa qo'rg'oncha bor. Namangan tuman tepa qo'rg'onida to'rtta mashinani mana 2007 top-toza kaskasi yo'q. Mana polvonlarimiz 2007 sınıf tushmagan pollariga choklar butun mana pistollar zavodskiy holatda turibdi. Mana 2007 top toza, kraskasi yo'q. Pol holatlari ichlari ham tayyorlanmagan, diqqat shunday mana yurgan holatda egasining nomida 50 nomer. Dokumentiga hech qayerga bormaysizlar, shu yerda o'zida bitadi. Dokument shu yerda bitadi, mana rektorkalari bunaqa joylari sinab tushmagan. Manalariga arra tushmagan, bir qo'l mashina. Mana ilariga zang bang tushmagan hali. Mana hozirgina oldik mashinani. Kelishtirib beramiz tayyorlanmagan holatda. Mana ilariga zang tushmagan ekan hali, kraskasi yo'q mashinalarida ham. Kraskasi boshqasi yo'q. Oldi choklari ham holati yaxshi mana. Ko'rsatib o'tamiz. Oldi choklari ham holati yaxshi, o'ziniki hamma joyda. Balon holatlari, shina holatlari zo'r, balon ichki holatlari, ichki holatlarini ham ko'rsatib. Cho'tka dugalik super mashina. Mana azizlar, bunisi 2020 top-toza kraskasi yo'q. Ukamiz mashinasi nomeri 94228 0330 0330 Bizning qo'rozlar nomeriga prema deb tashlaydi bitta dokument. Hech qanday dokument yubirmaysizlar. Lekin bizning qo'l holatlari mana. Prema deqqan uchastka olganlik uchun sotyapti mashinani. Telefon qilaverasizlar. Mana pol holatlari tayyorlanmagan. Tayyorlab edisalang tayyorlab ko'rsatib beraveradi. Mana pol holatlari. O'ta ideal holatda. Mashina o'zi nomida. Ko'rishtirib beraveradi chayankal paylari bilan. Tayyor. Chehol ko'ligi. Chehol ko'lik hamma joyda bor. Mana arra-parra tushmagan. Oldi arklari, panellari, to'rtta balonlari, yumshoq balonlarda turibdi. Yurgan kilometrlar ko'rsatib, kilometrlar, oldi bashalar, rektorlar yo'q, bir holatda oq. Probeglarini ko'rsatdi. Chok holatlari tiniq qolib turibdi. Yangi mashina, yangi mashinani sirasi olib tashlang deganlarga sirasi olib tashlayapti. Hozirgina oldik 2007 top-toza rektorkasi yo'q, top-toza kaskasi nimani yo'q. Egasi shu yerda sirasidagi bo'lavoradi. Kaskasi top-toza, umuman kaskasi yo'q. Doim shu yerdamiz, kelsalaring telefon qilib kelaverasizlar. 94-508-1020 telefon nomeri. Bu yerda Namangan tumanidagilarga haligi reklama, yana bitta reklama. Namangan tumanidagilarga mana idish tovoq, stol ustun,
şunaqa narsalarni ijaraga beramiz. Biz Telegramdagi kanalimiz mana ijaraga ma'lumotlarga mana o'zimizni kanallarimizga ko'rsatamiz. Joyimiz shu yerda Namangan tumanida 2009, 2010, 2015larimiz ham bor. Telefon qilsalar, kelishtirib yo'lda qilib beramiz boshqalar. Akalarimiz doim şeydi o, turishibdi hammasi mana. Lifanga xizmat bo'lsa ham aytaverasizlar.